yuragimga so'z. Senga shuncha zulm qilsa ham, qayta-qayta bag'ring tilsa ham, o'zinikin ma'qul bilsa ham, nega undan kechmaysan yurak? Xohlaganda qo'yar yo'qlamay, yo bo'lmasa qolar xohlamay, aybini ham ketar oqlamay. Nega undan kechmaysan yurak? Kechirmayman desa gar dilim, yomon so'zga shaylansa tilim, tipirchilab bilmaysan tinim. Nega undan kechmaysan yurak? Do'qlar ursa yoqar joningga, yaramaydi biror koringa, qaytmasligin bilsang yoningga. Nega undan kechmaysan yurak? Boshqa bilan ko'rsang yonasan, alamingni ishdan olasan, zerikasan yoki tolasan. Nega undan kechmaysan yurak? Kutaverib dukuring o'chmas, sevganingdan qilmaysan araz, quvonmaysan usiz bir nafas. Nega undan kech